Mana, atraksiyonu ötürüp aldık. Mana sınıftaşlar. 41'ga kiramiz, 40'ga. Aynen öyle ikisi ötürüptü. Ama bir saat. Yoshlikda esladik az obunachilari. Bar bir sinfdoshlar bilan yurishdi, qashdi. Bunlay boshqacha. Rosa Manza. Mana Yunus. Manzura, Samad. Munisa. Ha, Shodi ekan, Shodi. Munisa, Samad, Emin. Makyajimni juda ham qimmat, original narsalar bilan sifatli ustozim Nargiza Barani xonim ko'rsatgan, aytgan kosmetikalar bilan ishlaganman. Juda ham zo'r mana kuni bilan restoranga o'tirib, mazza qilib, o'yin kuniga qilib, ovqat yesagan mana pomadalar ketgan emas. Juda ham chiroyli turibdi, sifatli, original.